Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu ala rasulillah va ba'd. Qani? Kim o'qiydi? O'qing. Bismillahirrohmanirrohim. Robbi yassir ta'sir. Qodayan zalika min kalami shaykhina al-'allamati al-shaykh Abdullah as-Siddiqi rahimahulloh fi dalalati al-Qur'ani al-mubin ala anna an-nabiy sallallohu alayhi wa sallam afdalu al-'alamin. Qala تفيد ما أنعم الله به على نبيه من الفتح الظاهر والعصمة من الذنوب إذ المغفرة كناية عن العصمة وإتمام النعمة والهداية إلى صراط المستقيم والنصر الذي لا ذل معه. خب بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نبتدي درسimiz يعني حجيه افعال الرسول صلى الله عليه وسلم و ma'sumiyatlari to'g'risidagi dalillar to'g'risida gaplashyapmiz. Xo'p. Endi yuqoridagi o'sha nima edi? Ma'sumiyat masalasi to'g'risida shayximiz Alloma Abdulloh As-Siddiq rahimahulloh Dalalatul Qur'onul Mubin ala anna an-nabiy sallallohu alayhi va sallam afdalul alamin kitobida bayon qilganlar buni yuqoridagi o'sha ismat masalasidagi kinoya masalasini li yag'firallakallohu ma zambika va ma ta'akhkhara zamb kalimasini kinoya yoki mag'firat kalimasining kinoya sifatida ishlatilayotganligini o'sha dalalatul qur'an al mubin kitobida zikr qilgan ekanlar. Mana shu joyda mana dalolat deb aytyapti. Dalolat demak hujjat, dalolat o'zi hujjatni bildiradi. Hujjatlar, dalillar. Daloil bo'lsa nima bo'ladi u? Alomatlar bo'ladi. Bunda biroz o'rtasida farqlar bor-u, lekin alomat bilan dalolatni farqi bor, dalilni farqi bor. Bu yerda hujjatlar keltirish ma'nosida. Aytibdilar, safha 92-sahifada. Xo'p, Alloh subhanahu va taoloning Nabi sallallohu alayhi va sallamga ne'matlarini ifoda qiladi oyat karima. Yuqoridagi oyat karima Nabi sallallohu alayhi va sallamga berilgan ne'matni ifoda qiladi. U ne'matlarning biri nima edi? Fathul zohir edi. Fathul mubin, ochiq, oydin g'alaba. Fath ne'mat edi. Gunohlardan ma'sumlik edi. Ish zotan deyaptilar, mag'firat gunohdan poklanishlikdan kinoya o'zi. Masalan, kechirdim desa hech narsasi qolmadi-da, ya'ni. To'g'rimi? O'sha mag'firatdan kinoya. Yana itmomin ni'ma, ne'matning tamomiga yetishligi, hidoyat, sirotul mustaqimga hidoyat ne'matlarini, demak, zikr qilgandi. Nasrulladi ila zulla ma'hu. Ya'ni shunday nusratni va'da qildik Alloh taolo. Bu nusratda xorlik yo'q. Bu nusratda izzat bor, azizlik bor. Xo'p. Thumma 'allaqa bi bayani wajhi kauni al-maghfirati min al-'ismati fa qala wajhu dhalika anna al-'ismata tahulu bayna ash-shakhsi wa bayna wuqu'i adh-dhanbi minhu wal-maghfiratu tahulu bayna ash-shakhsi wa bayna wuqu'i al-'iqabi 'alayhi. Fa kunna 'anil aw ula. Ula al-'isma, ha? Al-'isma bi-thaniyati al-maghfirah. بجامع الحيلولة لأن من لا وقع لا يقع منه ذنب لا يقع عليه عقاب واختيرت هذه كناية عن الاستعارة لأن المقام مقام امتنان ثم المراد بعد هذا ليظهر أثر عصمتك فلا يبطرك الفتح والنصر. Ha, so'ngra ta'liq allaqa bunga qo'shimcha gaplarni keltiryaptilar. O'sha mag'firatning ismatdan, ya'ni ma'sumlikdan ekanligini
vajhini bayon qilib aytadilarki, vajhu zalika, ya'ni kinoyani dalilining vajhi, vajhu dalil degan gap bor-a. Nima yuzdan, nima sababdan biz kinoya deyapmiz mag'firatni? Mana shu sababdan kinoya deyapmiz. Annal ismata tahulu bayna shaxsi va bayna wuqu'i zambi minhu. Ma'sumlik nima degani? Ma'sumlik shaxs bilan gunoh o'rtasidagi to'siq pardaga aytiladi. Bir inson gunoh qilmasa ma'sum deyiladi uni. Tushunarlimi? Mag'firat nima degani? Mag'firat shaxs bilan azobning o'rtasidagi pardaga aytiladi. Ya'ni ismat degani gunoh bilan banda o'rtasidagi to'siq, mag'firat degani azob bilan banda o'rtasidagi to'siq. Bir gunohni qildida gunohdan azobga uchrashligi kerak edi. Mag'firat o'sha gunohni azobga o'tkazmaydi. O'shani tahulu deyapti. Baynal wuqu' iqob alayhi. Fa kunna anil awwal yakanna desagan bo'ladi. Demak, anaqa bo'ldi, nima deydi? Kinoya bo'ldi. Kinoya bo'ldi ismatdan, ma'sumlikdan ikkinchi mag'firatga. Ya'ni ma'sumlikdan mag'firatga kinoya qilindi. Kinoyalarning ham turlari bor. Bunda aynan o'sha bitta turni aytyapti. Nima bilan? Bi jami'il haylulati. Bu yerda ikkalasi mag'firat bilan ma'sumlikni o'xshash joylari qaysi edi? To'siq edi. Tushunyapsizmi? Ma'sumlik gunoh qilmaslik gunohdan to'siq sababli bo'lardi. Mag'firat gunoh qilganga azob yetmaslik yetkazmaydigan to'siq bo'lardi. Shu ikkalasidagi to'siqni olib, bir-biriga aloqador narsalar, ya'ni mag'firatdan gunohdan to'sish sababi va gunoh qilishlikdan to'sish sababini olib, ikkalasidan kinoya bitta qilindi. Ikkita hayluladan deyapti. Chunki li anna man laqaya min huzam, kimda kim gunoh sodir qilmasa, unga iqob ham sodir bo'lmaydi. Gunoh qilmagan odamga azob yo'q. Mana shu kinoya, ya'ni buni nima qilindi? Tanlab olindi, ixtiyor qilindi. Bu joyda maqsad istiora dedi. Istiora nima edi? Boshqaning sifatidagi bir narsani oriyatga olib turib, boshqaning nomiga qo'yilib, ismini avvalgini ismi bilan ataladi. Men she'rni ko'rdim, xutba o'qiyapti deydi. She'rdagi jasorat sifatini olib, u jasorat sifatini imomga berib va o'sha jasorat ikkalasidagi jasoratni ya'ni bu ikkita haylulaga o'xshagan. She'r bilan imomdagi jasoratni bir-biriga kinoya qilib, endi narigi ismni buni nomi bilan atalyapti. Xuddi shu istiora ya'ni. لِأَنَّ الْمَقَامِ مَقَامِ اِمْتِنَانِ Çünkü o kişinin maqamları bu nimetlerini alış babı da minnet kılınadigen cahidan. Nimetlerini minneti maqamı da turuptular. ثُمَّ الْمُرَادْ بَعْدَ هَذَا لِيُظْهِرَ أَثَرَ عِسْمَتِكِ Günahsızlığınızın asarını zahir kılış üçün bu nimetler berildi. فَلَا يُبْتِرُكَ الْفَتْحُ وَالنَّسِرِ Fatih ve Nasır sizni anaka kımasın. Ya'ni batar qilmasin degani nima deydi? Yuz o'g'irtirmasin ma'nosida. Ya'ni bu sizni aldab qo'ymasin degan ma'noda. Tushunarlimi? Xo'p. Yuridu rahimahulloh bi qawlihi al-maqamu maqamu imtinanin anna al-imtinana yunasibuhu al-maghfira wa la yunasibuhu al-ismatu allati hiya adamu khalqi adh-dhanbi fihi. Rahimahulloh al-maqom maqomi imtinon deganda gaplaridan nimani iroda qilyaptilar? Chunki albatta imtinon mag'firatga munosib bo'lishlikdir. Mag'firatga, ya'ni gunohdan kechirilishlikka munosibliktir. Ya'ni umuman gunoh qilmaslikka munosabat emas. U shunday narsaki, bandada u narsa yaratilmagan bo'lsa, ya'ni gunoh mutlaqo ya'ni qilishlik xususiyati yo'q odam haqida gap ketmayapti. Qobiliyatida gunoh qilish xususiyati bor-u, gunoh qilmayapti. Mana shu minnat, ne'mat mana shu. Gunoh qilishlik huquqi, ya'ni gunoh qilishlik xilqati yaratilmagan odamda nimaga sen gunoh qilding degan savol ham bo'lmaydi.
va bu gunoh qilmayapti degan maqtov ham bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Demak, gunoh qilishlik tabiati bor insonni o'sha munosib gunoh qilmaslikka munosib mukofot ma'nosida zikr qilishni iroda qilyaptilar. Xo'p. Wa min taraifil imam al hafiz abi nu'ayn al asbahani hawla hadhihi al ayati al karimati qawluhu fi dalail nubuwati wa min fadailihi sallallahu alayhi wa sallam anna kull nabiyyin dhakara Allahu ta'ala halahu dhakara Allahu ta'ala halahu wa annahu ghafara lahu ma kana minhu nassa عليه فقال في قصة موسى عليه السلام استعيذ بالله رب إني قتلت منهم نفسا فقال إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له نص على ذنبه وسأل ربه المغفرة خب إمام أبي Nu'aym Asbihani rahimahulloh hofiz imomlardan muhaddislar ichida hofiz degan gap zikr qilinsa muhaddislarning istilohida 300 ming hadis yoki 200 ming kamida 100 ming bo'lmasa 400 minggacha hadis turuqlarini yoddan bilgan rivoyat va diroyatini bilgan shaxsga aytiladi. Rivoyat degani san'atni biladi. Aytilayotgan 400 ming turuqning san'atlaridagi shaxslarni juda yaxshi biladi, taniydi. Otasini tanigandek taniydi. Tushunyapsizmi? Ular qachon musulmon bo'lgan, qancha kim bilan gaplashgan, kim bilan ko'rishgan, bular to'g'risida bular hofiz hisoblanadi. Hofiz shu degani. Bugun hofiz ismi juda oyoq osti bo'lib ketdi. Ikkita tingir tingir ashula aytsa hofiz deyapti. Ashula aytgan hofiz deyilmaydi. Islom istilohida hofiz muhaddislarga aytiladi. Hadis turuqlarida rivoyat jihatidan 100 mingdan 400 minggacha turuqni biladi. Bu hadis rivoyat sanadini. Endi diroyatni ham qo'shadi ulamolar hofiz bo'lish uchun. Diroyat nima? O'sha hadislardan qaysi biriga amal qilinadi-yu, qaysinisiga amal qilinmaydi. Qaysi biri kuchli quvvatga ega-yu, qaysinisi kuchsiz. Amal ma'nosini ham biladi. Diroyatan degani atroflicha biladi degani. O'zi diroyat fiqh o'zi. Fiqhini biladi. Demak, hofiz bu kishi. Abu Nu'aym Asbihani aytadilarki, mana shu oyati karimaning atrofida. Dalailun nubuwa degan kitoblarida. Mana bu joyda dalail keldi. Nimaga adillatun nubuwa kelmadi? Chunki adilla bo'lganda edi payg'ambarlik ekanliklariga Qur'on va sunnatdan hujjatlar bo'lardi. Bu joyda nima deyaptilar? Dalailun nubuwa deyaptilar. Payg'ambarlikning alomatlari haqida gap ketadi. Bu kitobni o'qisangiz, payg'ambar alayhissalomning payg'ambar bo'lmasdan oldin boshlaridan o'tgan hodisalar sanaladi. Shaqqi sodir. Payg'ambar alayhissalomning qalblari yorilishligi. Miroj voqealari, yolg'on gapirmasliklari, ma'sumiyatliklari, omonatga xiyonat qilmasliklari, xilful fuzulda qatnashganlari, Hajarul Aswadni o'zlari borib, hamma qavmni birlashtirib qo'yganliklari. Hammasi nima? Dalailun nubuwa. Payg'ambarlik alomatlari. Kecha menga bittasi raddiya jo'natibdi. Ani Yusuf Davron bilan bahs qildik oldin. U o'sha ad-dalailul lafziyya degan matnni lafziy dalillar deb tarjima qildi. Ad-dalailul lafziyya lafziy dalillar bo'lmaydi. Lafziy dalolatlar bo'ladi. Lafzning dalolatlari ko'p bo'lsa, yaqinga hujjat bo'lmaydi degani u. Asosiy ma'nosi shu. Imom Roziy haqida ko'p gaplarni gapirganlar 40 minut gapiribdi, 40 minutlik gapini shuni ustiga qurgan. Mana shuni to'g'ri tarjima qilganda edi, 40 minut charcha o'tirmas edi. Ha, to'g'ri ekan, abror ekan aytgan edi, tavba qilardi. Matnni noto'g'ri tarjima qilyapti. Mana dalailun nubuwa nima ekan? Nubuvat payg'ambarlikning alomatlari. Hujjatlari emas, alomatlari. Demak, ad-dalailul lafziyya bo'lsa nima bo'ladi? Lafzning alomatlari. Unga ham ma'nosi bo'lishi mumkin, bunga ham ma'nosi bo'lishi mumkin bo'lgan lafzlar. O'rniga kelganda aytib ketdik. O'sha kitobda aytibdilarki, min fadoilihi Nabiy sallallohu alayhi va sallamning fazilatlaridan sanaladi. Payg'ambarlarning ham fazilatlaridan. Har bir payg'ambar Alloh subhanahu va taolo zikr qilgan, holini zikr qilgan payg'ambar ularning qilgan ishlarini, gunohlarini, ya'ni gunoh deb aytayapmiz biz, kinoya ma'nosida. Kechirganligini Qur'oni Karim dalil nas orqali ularga matnni keltirgan. Mana qissati Musa alayhi salatu vassalom, u kishi
Fir'avnning novvoyini urib, oshpazini urib o'ldirib qo'ydilar. Aytdilarki, "Robbi inni qataltu minhum nafsa." Ey Parvardigori, bu Bani Isroilga zulm qilayotgan qibtiylarning bittasini o'ldirib qo'ydim, dedilar. Va qola aytdilarki, "Inni zolamtu nafsi." O'zimga o'zim zulm qilib qo'ydim, dedilar. "Faghfirli." Gunohimni kechirgin, dedilar. Fa g'afaralahu. Mana matn. Nas bu. Alloh taolo payg'ambarlarning o'tgan sodir bo'lgan ishlarini kechirdim deyapti. Biz payg'ambarga nisbatan gunoh nisbatida gapirmaymiz buni. Yuqorida aytdiga, u kishi ijtihod bilan qasddan qilmadi u ishni. Lekin shuni o'zlariga nisbatan loyiq ish ko'rmaganlari uchun Robbim meni gunohimni kechir dedilar. Bizga nisbatan u gunoh, haqiqiy iqobga, azobga qoladigan gunoh, payg'ambarlarga nisbatan u ikkita ijtihoddan yengilini tanlab qo'yganlari, qilgan ishlarida qasddan qilinmaganligi. Faqofara lahu. Shunda bo'lsa ham Alloh taolo u kishini o'tdi. Famassa ala zambihi, gunohlari to'g'risida matn kelyapti. Ha? Wa sa'ala robbahu, payg'ambar alayhisolatu vasallam, o'sha Musa alayhisalom robbilaridan mag'firat so'rayaptilar. Va Alloh taolo o'sha mag'firatni berganini aytibdi. Xo'p. Wa akhbara an Daud alayhisalam id tasawwara alayhi malakani fa qala sta'idu ila inna hadha akhi lahu 99 نعجة ولي نعجة واحدة فذكر الظلم والبغي قال سعيد فقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض فقال وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك ونص على زللهم وخطاياهم وأخبر عن غفرانه لنبيه عليه السلام ولم ينص على شيء من زلله إكراما له وتشريفا فقال يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر فهذا غاية الفضل والشرف. خب داود عليه السلام حق لرديم بنقشكين حادثة كيلد iz tasavvaral mihrob. Qur'oni Karimda ya'ni Davud alayhi salatu vasallamning ishlari nima edi? U kishi kunlarini ikkiga bo'lgandilar. Bir kun xalq uchun fatvo, savol javob qilardilar, bir kun Rob jalla va alo uchun ibodat qilardilar. Bir kun roza tutardilar, bir kun og'izlari ochiq bo'lardi. Kunlarining yarmini Allohga atagan edilar. U kishining ibodat kunlarini xalq bilardi. Hech kim kirib, oldilariga kirib savol so'ramasdi. Bugun Davud alayhissalom ibodat kuni, ertaga so'raymiz deb ketishardi. Lekin to'satdan ikkita odam devor oshib tushdi. Devor oshib tushganda Davud alayhissalom hayron bo'ldilar. Devor oshib tushgan odamlar qo'rqinchli edi baribir. Xavotir qiladi odam. So'raydilar, so'raganlarida ular masalamiz bor deyishdi. Masalani bittasi boshladi. Aytdiki, "Meni dedi, bir dona qo'yim bor dedi. Bu mening birodarim, buni 99 ta qo'yi bor dedi. Bu 99 ta qo'yi bo'la turib, mening bitta qo'yimni tortib olib qo'ymoqchi dedi. Shunda Davud alayhissalom aytdilarki, "Sen bunga zulm qilsan" dedilar. Ko'p odamlar bunaqa narsalarda zulm qiladi dedilar. Shunda haligi ikkitasi odam emas edi ular, farishtalar edi. Farishtaga aylandida uchib chiqib ketishdi. Shunda Davud alayhissalotu vasallam va zonna Davud. Shunda zonna zon kalimasi bilan kelyapti, lekin bu yerda haqiqatni bildiradi, yaqinni bildiradi shu. Zon kalimasi har doim zonni bildiravermaydi. Ba'zi o'rinlarda haq bo'ldilar. U kishi qozilik masalasida, ya'ni odamlar o'rtasidagi masalalarni hal qilishlikda aynan shu masalaning ta'limiga muhtoj edilar. Alloh taolo shu ta'limni bildirish uchun ikkita farishtani shu masala bilan jo'natgan edi. Masala qaysi edi? Har qanday vaziyatda zulmga uchragan odam shikoyat qilsa, uning gapiga qarab hukm chiqarmaslik kerak. Ikkinchi taraf har qanaqasiga mazlum ko'rinsa ham yoki har qanaqasiga zolim ko'rinsa ham, ikkinchi tarafning so'zini eshitish kerak edi. U kishi eshitmasdan turib, "Sen zulm qilsan" devordilar. Va buning oqibatida imtihonga tutilganlarini bildilar va bu ta'lim bo'ldi. Keyin nima qildilar? Sajdaga yotdilar. Ho, sajda oyatini o'qidingiz-a?
eshitganlar sajda qilib qo'yasizlar. Bizni jonli efirda ham eshitayotganlar bo'lsa, sajda qilib qo'yasizlar bir marta. Fagofarna lahu zalika. O'sha sajda qilib istig'for so'radilar, biz uni gunohini kechirdik, deyapti Alloh taolo. Ya'ni kechirdik, gunohini demaylik, kechirdik deyaptilar. Deyapti Alloh taolo. Ya'ni Qur'oni Karim boshqa payg'ambarlarning qoqilishlari xato deb nisbat beradigan narsalariga matnni keltirdi-yu va ularning mag'firatlarini aytdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning mag'firatlarini keltirganda esa valam yunassa valam yanussa ala shay'in min zalalihi ikraman lahu va tashrifa. Boshqalariga ko'rsatilmagan e'tibor, boshqalariga ko'rsatilmagan ikrom sharafni payg'ambar alayhi salatu vasallamga ko'rsatdi. Ya'ni matn o'laroq payg'ambar alayhi salatu vasallamniki nima? Liyaghfira laka ma liyaghfira laka Allohu ma taqaddama min dhanbika va ma ta'akhkhar. Avvalgi o'tganlarini ham, keyingi o'tganlarini ham gunoh kechirilishi uchun dedi. Va hada g'oyatul fadli va sharaf. Bu nabiy alayhi salatu vasallamga fazl va sharafning cho'qqisi edi. Xo'p. Ustoz, mana ko'chada Davud alayhissalomni bergan hukmlarini, u kishini shu nimalarni keltirdik voqeasini. Payg'ambarimizni sizni o'tgan gunohlaringizni kechikgan keyingisini keladiganini ham kechirdik deyapti, lekin qanaqa gunoh qilganini aytmayapti-da, to'g'rimi? Shu narsa aytilyaptimi? Rasulullohga gunoh nisbatini beradigan nas kelmagan. Lekin yo'q, boshqa payg'ambarlarda qilingan zalal xatoga o'xshagan narsalardan keyin sodir bo'lyapti. G'ofara. Tushunyapsizmi? Undan keyin. Payg'ambar alayhi salatu vasallamda bunaqa narsa hali bo'lmasdan oldin aytilyapti. Tushundingiz? Ha. Ketdik. Amma Zamakhshariy va rahmatulloh fasa'a al-adaba ma'a an-nabiy sallallohu alayhi vasallam ka'adatihi. Iz qala fil kashafi yuridu jami'a ma farata minka. Bo'ldi. Amma Zamakhshariy rahimahulloh tavba qilganliklarini umid qilib aytamiz. Lekin bu joyda mana shu voqea, mana shu oyatning tafsirida kashshofda o'z odatlariga ko'ra deyaptilar. O'z odatlariga ko'ra Nabiy alayhi salatu vasallamga nisbatan odobsizlik qildilar. Tafsirda tafsir yozar ekan kashshof kuchli tafsirlardan, lekin mu'taziliylik davrlarida yozganlar, lekin o'sha tafsirda odobsizlik qildilar deyaptilar. Ka adatihi, o'zlarining odatlariga ko'ra. Itqola fil kashshaf, kashshofni 3-chi jildi 462-chi sahifasida aytyaptilarki, yuridi Alloh taolo bu ma'noda nima deyapti? Jami'a ma farata minka. Sizdan sodir bo'lgan hamma gunohni kechirdi. Ya'ni gunohni nima deyapti ular? Isbot qilyapti. Mu'tazilalar, xashaviylar isbot qiladi. Ha, gunoh qildi deydi. Ayniqsa xashaviylar, bugungi kunni salafiyman deb yurganlari. Qur'oni Karimda majoz yo'q deydi. Kinoya yo'q deydi. O'shaning uchun ularda haligi zohir degan kalima o'tkazib gaplashdik-ku, ularda o'shaning uchun ehtimoliy hech bitta oyat yo'q. Hammasi zohiriy ma'noni beradi deydi. O'shaning uchun zambika dedimi, payg'ambarning gunohi bor deydi ular. Natija nima kelib chiqyapti? Ko'ryapsizmi? Xo'p, o'qiyishchi davomini. وقد رد عليه السبكي رحمه الله أطال بالنظر إلى موضع كلامه ومما قاله ونقله السيوطي في جزئه المشار إليه أجمعت الأمة على عصمتهم في أربعة أمور فيما يقع بالتبليغ وفي غير ذلك من الكبائر ومن الصغائر الرذيلة التي تحط مرتبتهم ومن المداومة على الصغائر هذه الأربعة مجمع عليها مجمع عليها واختلفوا في الصغائر التي لا تحط من مرتبتهم فذهبت المعتزلة وكثير من غيرهم إلى جوازها والمختار المنع لأن مأمورون بالاقتداء بهم في كل ما يصدر عنهم من قول وفعل فكيف يقع منهم ما لا ينبغي ونؤمر بالاقتداء فيه. بولد. Xo'p, Imom Zamakhshariyning bu gaplariga Imom Subki raddiya berganlar, juda ko'p gap gapirganlar. U unga bir necha o'rinlarda munozara ma'nosida kalomni gapirtirganlar. Va mana shu gapni Imom Suyuti
o'zlarining juzlarida ishora qilib keltirib aytganlarki, ijma'atul umma, butun ummat, ahli sunna val jamoa ummat ijmo qiladiki, payg'ambarlar 4 ta masalada ma'sum, gunoh qilmaydi. 4 ta masalada ularga gunohni nisbat berilmaydi. Birinchisi tabliğ masalasida. Ularga kelgan vahiyni biror chizig'ini berkitishmaydi, omonatga xiyonat qilishmaydi. Kelgan vahiy hammasi xatosiz, gunohsiz, isyonsiz, nisyonsiz yetkaziladi. Birinchisi. Undan boshqa kabira mutlaqo payg'ambarlardan sodir bo'lmaydi. Katta gunoh, kabira gunohlar payg'ambarlardan sodir bo'lmaydi. Sag'ira gunohlarning razolatlari sodir bo'lmaydi. Ko'rinishdan sag'ira bo'lsa ham, odamga yarashmaydigan ishlar payg'ambarlardan sodir bo'lmaydi. Ha? U shunday razila, razolat, sag'ira gunohki, ularning martabasini oyoq osti qiladigan. Ularning martabasini oyoq osti qiladigan ish sodir bo'lmaydi payg'ambarlardan. Ularning muruvvatiga ta'sir qiladigan ish sodir bo'lmaydi. Va sag'ira gunohlarni oddiysi bo'lsin, razil martabasiga aloqasi bo'lmasa ham, oddiy sag'ira gunohlarda ham ularda mudovamat bo'lmaydi. Har doim uni ishni qilib yurishmaydi. Ya'ni bugun tushunadigan tilda gapiray, ular sigaret chekib yurmaydi. Payg'ambarlarning bugun bo'lsa, masalan, sigaret chekib yurganini ko'rish amri mahol. Masalan deylik, uni sag'ira gunoh desa ba'zilar. Lekin haromligi isbot bo'ldi. Misol uchun shunga o'xshagan narsalar payg'ambarlardan sodir bo'lmaydi. Mana shu 4 ta narsa unda mujma, hamma ummat ijmo qilgan. Payg'ambarlardan bu sodir bo'lmaydi. Lekin sag'ira gunohlardagi gunoh deb ataymiz, insonning martabasiga ta'sir qilmaydigan, uni martabasini oyoq osti qilmaydigan, tushirmaydigan. Sag'ira gunoh hosil bo'ladimi desa, bunda ixtilof qilishdi. Birinchi o'rinda Mu'tazilalar va ular va kathirun min g'ayrihim ila jivaziha. Va ulardan ko'p boshqa ko'plari nima deyshti? Joiz bu deyshti. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga martabani soqit qilmaydigan sag'ira gunohlar joiz deyshti. Val muxtor mana. Lekin ularda ham nima ekan? Tanlangan masala man qilishlik ekan. Ularda emas, bizda. Bizda. Ha, umumiy gapda bizning e'tiqodimizda man. Li'anna ma'muruna bil iqtida'i bihim. Biz payg'ambarlarga iqtido qilishlikka buyurilganmiz fi kulli ma yasturu anhum min qawlin va fi'l. Payg'ambarlardan qovul, gap va amalning barchasiga iqtido qilishga buyurilganmiz. Qanaqasiga endi biz iqtido qilishga buyurilgan masdar manbada gunoh bo'lish kerak. Gunohga buyruq bo'lib qoladi unda. Tushunyapsizmi? Xo'p. Wal hashawiyyatu tajasaru 'ala al-anbiya'i fa nusiba ilayhim tajwizuha 'alayhim mutlaqan. فإن صح ذلك عنهم فهم محجوجون بما ذكرنا من الإجماع والذين جوزوا الصغائر لم يجوزوها بنص ولا دليل. خب من حشويلر كيلدي حشويلر تجاسروا على الأنبياء يعني تجارؤوا شو جرأت قلشتي حدلردن أشكن پیغمبرلرگن نسبتان بناقا گپلردي چونكي ularda hala aytganimizdek مجاز yok. İstiara yok. Gapning ehtimoli yok. Qur'onda keldimi? Keldi. Xashaviylarning haddan oshganlari to'g'risida Ali Qori aytadilarki, Qur'onning mushafi ham maxluq emas deb olishdi, qadim deb olishdi. Chunki matnni shu o'ziga zohiriga qaraymiz deb. Ular payg'ambarlarga nisbatan til uzatishdi. Tajassuruni bir ma'nosi tatovolu ham. Yoki jur'at qilishdi. Va payg'ambarlarga gunohni mutlaqo nisbat berish joizligi ularga nisbat berildi. Hashaviylar shunday dedi. Agar o'sha hashaviylardan bu rivoyat sahih bo'lsa, ya'ni ular haqiqiy ma'noda payg'ambarlarni mutlaq gunoh qilishi mumkin, gunoh qiladi ular ham deydigan bo'lsa, ular biz zikr qilgan ijmodan orqadalar. Ularning ozginasining hujjati ijmoni oldida hech narsaga arzimaydi.
icma bu. İcma degani aksar ahli sünne bularını az genesinin gapini bir tinga çıkaradı yani etibarı yok. Tushunarli mi? Hop. Endi kimde kim peygamberlerge günah caiz bo'ladi, ular sagira günahlarını ham qiladi deb gapirgan bo'lsa, ularning birortasi nas yoki dalil orqali aytmagan. Birortasida ochiq oydin dalil nas yo'q. Xo'p. Ular xuddi mana shunga o'xshagan yuqoridagi oyatlarning zohiri bilan olib shunaqa bo'lsa kerak deb ketishavergan. Bunun cevabı zahir buldu. Hop. Ellezine cevazu sahaira allati leyset bi raziletin. Kale İbn Atiyye ihtelafu hel vaka'a zalika min nebiyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ev lem yaka. Kale subkiyu la eşukku ve la artabu ennehu lem yaka. Ve keyfe yutakhayyalu khilafu zalika. Estaizu billahu ma yanziku anil heva in huve illa vahyu yuha. Hop. Şimdi Nabi sallallohu alayhi va sallamga sag'ira gunohlarni, ya'ni ki razolat bo'lmagan, ko'rgan paytingizda odam jirkanadigan bo'lmagan kichkina gunohlarni payg'ambar alayhi sallallohu va sallamdan ham joiz bo'lishligi haqidagi gap to'g'risida shuni joiz deganlar haqida Ibn Atiyya aytadiki, Nabi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan shu narsa sodir bo'lganmi, yo'qmi deganda Imom Subki aytadilar, la ashukku, shak qilmayman. Vala artabu, mutlaka gumanım yok ki bunday hadiseler peygamberlerden sadır bo'lmagan. Hassaten bizi peygamberimizden. Günah sagira sadır bo'lmagan. Qanaqasiga sadır bo'lsin. Yukarıda mana bu ayet var. Ve ma yamtiqo anil hava. U zot umuman havodan gapirmaydigan zot. Doim vahiy bilan quvvatlanib turgan zot. In huwa illa vahyun yuha. U kishi gapirgan gapning, qilgan ishning, din deb aytgan da'vatlarining barchasi nima edi? Vahiy edi. Vahiy bilan quvvatlanib turgan odamdan gunoh sodir bo'lishi ya'ni mahol deyapti. Xo'p. Wa ammal fi'lu fa ijma'u as-sahabati al-ma'lumu minhum qat'an 'ala ittiba'ihi wa at-tasa'i والتأسي به في كل ما يفعله من قليل أو كثير أو صغير أو كبير لم يكن عندهم في ذلك توقف ولا بحث حتى أعماله في السر والخلوة يحرصون على العلم بها وعلى اتباعها علم ذلك أو لم يعلم علم ذلك أو لم يعلم خب Lekin endi payg'ambar alayhissalotu vasallamning fe'llariga, qilgan ishlariga keldik. Bu haqida nima bo'ladi? Sahobalar bu borada ijmo qilganlari qat'iyan ulardan, ya'ni ijmo qat'iyan kelganki, ya'ni payg'ambar alayhissalotu vasallamning fe'llariga ittibo qilishlik, ya'ni ergashishlik buyurilgan. Bu haqida Nabi alayhissalotu vassalomdan sodir bo'lgan fe'l kichik bo'ladimi, katta bo'ladimi, oz bo'ladimi, ko'p bo'ladimi? Bularning barchasiga ittibo qilishlik masalasida sahobalar ijmo qilgan. Bu haqida lam yakun indahum fi zalika tawaqquf. Sahobalar bu haqida o'ylab o'tirishmagan, tawaqquf yo'q. Yoki bahsam qilishmagan. Payg'ambarning hamma fe'llariga ergashamizmi, yo'qmi? Degan bahsam bo'lmagan. Hatto sir, yashirincha qilgan ishlarida. Hatto xilvatda. Har qanaqa vaziyatda Nabiy alayhi salatu vassalomdan ilm olish, u kishidan, u kishiga ittibo qilishlik haqida bo'lgan harakatlari. U o'sha yashirin bo'lgan voqealarni bilsalar u bilmasalar o'zlariga yetib kelgan bo'lsa, kelmasa, kimdir xabar bersa ergashgan. Kimda kim sahobalarning o'qidingizmi bu yoqni? Ha. Man ta'ammala ahvala sahabati radiyallohu anhum ma'a nabiy sallallohu alayhi vasallam va ma arafuhu va ma shahaduhu minhu fi jami'i ahvalihi min awwalihi va ila akhirihi istahya من الله تعالى أن يتكلم بمثل هذا الكلام يريد كلام الزمخشري أي يخطر بباله ولولا أن هذا قول
قد قيل لما حكيناه ونحن براء الى الله منه ولو قال به من قال ها وعندنا قنا زمخشري حقيقه ketdi endi kimda kim sahobalarning nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan bo'lgan muomalalarini yaxshi o'rgansa sahobalarning hayotlariga yaxshi nazar solsa ularning payg'ambar alayhi salatu vasallamni oldilaridagi ahvollarini u kishiga ko'rishgan undan keyin u kishining fe'llarini eshitib unga amal qilib yurgan hollarini yaxshi xabardor bo'lsa yuqoridagi gapni aytishga hayo qiladi Alloh taolodan yuqoridagi gap zamaxshariyni gapi edi zamaxshariy nima deganida ya'ni jami'u ma farata minka deb tafsir qilganida sizdan sodir bo'lgan hamma gunohlarni kechirdi degan gap u yaxshi gap emas to'g'ri gap emas undan hayo qilish kerak yoki hayoliga bunaqa gap keltirishdan ham hayo qiltirish kelish kerak uni aytish u yoqda tursin deyaptilar walaula anna hada qawlun qad qila agar mana shu gap aytilmagan gap bo'lganda ham mana shu gap aytilmagan bo'lganda ham bu gapni aytishdan demak hayo qilish kerak edi biz bunday ya'ni beodob gaplardan Alloh subhanahu taologa ya'ni baroat e'lon qilamiz ya'ni bunaqa gapiruvchilardan Wala qala bihi man qala buni kim aytishdan qat'i nazar Allomay oxir zamon bo'lmaydimi kim aytishdan qat'i nazar payg'ambarga beodoblik biz qabul qilmaymiz Xo'p وأعود بعد هذا إلى سرد الأمثلة التي ظاهرها خارم للسداد في الأمور كلها من نسيان وسهو أو خطأ في الاجتهاد فأقول وقع في الكلام الذي نقلته عن بعض الأصوليين نسبة السهو والنسيان إلى النبي صلى الله عليه وسلم كما وقع في كلام كثير منهم نسبة الاجتهاد إليه صلى الله عليه وسلم في بعض الأمور وأنه أخطأ في اجتهاده صلوات الله وسلاماته عليه وأستعرض أشهر ما في كلامهم من الأمثلة ثم أجيب عنها في فرقة لاحقة Endi misollarga qaytamiz deyaptilar. U shunday misollarki, barcha ishlarda sadodga havorim bo'lgan, ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallamdan sodir bo'lgan, biz tomondan qaralganda, buni qilmasam bo'lar ekan, buni qilsam bo'lar ekan deganga o'xshagan ishlar. To'g'rilab turish, vahiy orqali ularni ijtihodlarini to'g'risini ko'rsatib turishga o'xshagan masalalarni misolini keltiramiz. Bu misollar nisyonga sahuvga tegishlik yoki ijtihoddagi xatoga tegishlik. Ijtihoddagi xatoni aytdiga u gunoh hisoblanmaydi. Savobliroqini qidirish oqibatida savobi kamroqini topib qolishlik. Mana shu narsalar haqida aytamanki deydilar. Zayd. Ba'zi usuliylarning sahuv va nisyon, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga nisbat beriladigan sahuv va nisyon to'g'risida gaplarini ba'zilaridan naql qilib keltirdim deyaptilar. Kama waqa fi kalami kathirin minhum. Usuliylarning ko'plarining kalomidan bu payg'ambar alayhi salatu vasallamning ijtihodlari sifatida naql qilingan. Fi ba'dil umur, ba'zi ishlarda. Ba'zan va annahu axta'a fi ijtihadihi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning ijtihodlarida xato bo'ldi degan ma'noni keltirishgan. Salovatullohi va salamatuhu alayhi. Va o'sha kalomlarning misollaridan, o'sha misol keltirilgan kalomlardan eng mashhurlarini sizlarni qarshilarga keltirib aytaman deyaptilar. So'ngra ujibu sizlarga keyin javob berib, buni faqratan lahiqatan kelayotgan faqrada, ya'ni fiqra ma'nosida parcha-parcha keltiraman deyaptilar. Boshqa kishi o'qing. O'qing. أولا أما أمثلة السهو والنسيان فهي قليلة جدا بالنظر إلى طول المدة الزمنية ومع ذلك فإني أذكرها وأقول منها من باب الاحتياط احتياطي فقد يكون فاتني بعضها برينشدان نسيان وسهوغا أخشغان مثالر نسيان وسهوغا أخشغان مثالر بولار أزون زمان مدة حيات مبينده
bu nuqtai nazardan tikilganda juda ham kam. Shu bilan birga men sizlarga ba'zi narsalarni zikr qilaman, ulardan ehtiyot bobi yuzasidan ba'zilarini keltiraman. Faqat yakunu ba'zan bu narsalarning ba'zilari meni men yo'qotdim ularni. Xo'p. Minha al-awwal fi as-salati lam yaqul sallallohu alayhi va sallam al-quwwat al-awwal fa qala lahu dhul yadayni aqsirat as-salatu am nasita wa bima anna al-hadithata kanat fi salati fi salati al-jama'ati fa minat طبيعي أن يتعدد رواتها من الصحابة فقد روي وقد روي سهو صلى الله عليه وسلم في الصلاة من حديث عبد الله بن مالك بن القشب الأزدي المعروف بعبد الله بن عبد الله بن بحينة نسبة لأمه ورواته هذه عند البخاري ومسلم ومن حديث ابن مسعود وهو عند البخاري ومسلم رواه البخاري أيضا ومسلم من حديث أبي هريرة وانفرد مسلم بروايته من حديث عمران بن حصين ويرى الحافظ في الفتح اتحد رواية أبي هريرة وعمران بن حصين والله أعلم. خب برنس نبي صلى الله عليه وسلم من أول قادة أترمي قاقلارة برنماز ده شنده زليديني اكي قولك أدام أتكي نماز qisqartirildimi yoki esingizdan chiqdimi dedi. Mana bu jamoat namozida bo'lgan edi. Bunga o'xshagan mana shu hodisa. Tabiiyki, bular bu hodisaning jamoat namozida bo'lganligi uchun rivoyatlari ko'payib ketadi. Jamoat namozi edi. Ko'pchilik rivoyat qilgan. Buni bu sahvni Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan bo'lganini Abdulloh ibn Malik ibn Qishb al-Azdi, Abdulloh ibn Buhayna nomi bilan mashhur onasiga nisbat berilgan odam ekan. Uning rivoyati Buxoriyda, Muslimda bor. Yana Abdulloh ibn Mas'uddan radhiyallohu anhu, bu ham Buxoriy va Muslimda rivoyat qilingan. Yana Buxoriy Muslim rivoyat qilgan Abu Hurayradan qilingan rivoyat. Yolg'iz Muslimning rivoyatlari bor. Imron ibn Husayndan, Hofiz ibn Hajar rahimahulloh Fathda Abu Hurayra va Imrod ibn Husayn radhiyallohu anhu ularning hadislarini bitta deb zikr qilgan ekan. Vallohu alam. Xo'p. Va bi hadisi ibn Mas'ud inda shayxayni innama ana basharun mislukum ansa kama tansawna fa idza nasitu fadhakkiruni. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning hadislari Buxoriy va Muslimda kelgan rivoyatda Nabiy alayhi salatu vasallam aytdilarki, albatta men ham bir basharman. Sizlarga o'xshagan esdan chiqaraman. Xuddi sizlar esdan chiqarganingiz singari, agar esimdan chiqsa eslatib qo'yinglar dedilar. Wa min balaghatil imam Malikin fi muwatta'ihi inni la ansa aw unassa la asunna. Hadhihi riwayatu Yahya al-Layth wa riwayat Abi Mus'ab az-Zuhri inni unassa la asunna. La asunnu. لا أسنة منهم جاء رواية الإمام محمد بن الحسن الشيباني من شرحه التعليق الممجد خب بلاغات الإمام مالك دن سنة لركان موطع الأرض حديث كيغان إني لأنسى أو أنسى لأسنة bu rivoyat Yahyo al-Laysni rivoyati va rivoyat Abu Mus'ab az-Zuhriyni inni unassa la asunna shunga o'xshagan rivoyat, ya'ni rivoyatning ma'nosi agar mendan esimdan chiqarilsa u sunnat bo'ladi. Demak, u to'g'rilayotgan bo'ladi uni Alloh subhanahu taolo degan ma'noda. Xuddi shunga o'xshagan rivoyat Imom Muhammad ibn Hasan ash-Shaybani rahimahullohdan at-Ta'liq mumajjadda kelgan. Endi min balag'ati Imom Malik. Nima degani? Kim biladi? Balag'ati Imom Malik degani bu hadis istilohidagi gap. Xuddi ta'liqati Imom al-Buxoriy deganga o'xshaydi. Muvattoda balag'ani, balag'ahu lafzlari bilan kelgan hadislar Imom Malikning balog'atlari deyiladi. Ya'ni Imom Malik Muvattoda keltirgan bir qancha hadislarning sanadi o'zlarida to'xtab qolgan. Menga yetib kelishicha, shayximga yetib kelishicha deganlar. Ibn Abdulbar
Andalusiy Malikiylarning katta allomalaridan Balog'ati Imom Malikning hamma hadislarini bitta joyga to'plab, hammasining sanadini topib ulaganlar. 4 dona hadis qolib ketgan. 4tasini aytganlarki, men buning sanadini topa olmadim degan. Shuning uchun Fathul Boriyda Imom Ibn Hajar Asqaloniy mana bu hadisni bu yerda keldimi yo'qmi? La asla lahu deganlar. Endi kelar ekan. La asla lahu deganlar. Buni asli yo'q, sanadi yo'q. Sanadi bo'lmaganligi uchun hukmi nima bo'ladi? Zaif bo'ladi, deydi muhaddislar. Lekin ma'nosi sahih bo'laveradi. 4ta hadisning sanadini topilmagan. Demak, Muvattodagi balag'ani balag'ahu deb shayximga yetib kelishcha yoki menga yetib kelishcha degan hadislarning barchasi sanadi bor. Imom Malikdek zot bunaqa hadislarni o'z-o'zidan to'qimaydi aslida. Lekin 4ta mana bu hadislardan 4tasi sanadini topa olmadim degan Ibn Abdul Bar buni hukmini zaif deyishadi-yu, lekin shavohidlari bor. Yuqorida Buxoriyda kelgan hadis payg'ambarlarning ham esidan chiqishi mumkinligiga dalil. وما ينطق عن الهوى ان هو وحي يوحى payg'ambarga kelgan gap so'z nutq barchasi vahiy bo'ladi degan gap quvvatlaydi. Mana shu 4ta balog'at yetmagan, yetqiza olmagan hadislardan 4tadan birinchisi mana shu hadis. Inni la ansa aw unassa la asunna. Ravi o'zi shak qilyapti. Agar men esdan chiqarsam yoki esdan chiqarilsam ravi o'zi eshitgani aniq kimdandir. Ishonchli odamlardan eshitgani aniq. Lekin buning sanadini oborisha olmagan o'shalardan bittasi mana shu ekan. Men sunnat mashnada esdan chiqaraman. Sunnat bo'lish uchun degan ma'no emas, milliy asunna emas. La asun. La musitak. Asunna bo'lar ekan. Yo'q, o'zlari odam o'zini o'zi qasdan esdan chiqarmaydi-ki. Agar men esdan chiqarib qo'ysam, sunnat bo'lib qoladi. Sunnat bo'lishi uchun esdan chiqarilgan bo'laman. Agar unassa bo'lsa. Sunnat bo'lib qolishligi uchun esdan chiqarilgan bo'laman. Ya'ni payg'ambar alayhi sallatu vasallam esdan chiqarib qo'ygan bo'lsalar, hech kim indamasa, eslatilmasa bu sunnat bo'lgan bo'ladi. Shu yerda to'xtatamizmi yo? Asunna ustoz hozir shunda sunnat bo'lishi uchun bo'lyaptimi? Asunna hozir muzoi emasmi? Li asunna emas, la asunna shu menimcha. Nima? La asunna bo'lsa nega nasb bo'ladi? Nimada? Li an asunna. Ha, li an emas, la asunna. La bo'lsa ta'kid bo'lishi kerak, muzoi bir asunna. Asunnada ta'kidmi ekan oxiridagi nun? Shuning uchun li asunna mendagi sunnat bo'lishligi uchun ta'kidlasak ta'kidun sunnatdagi nun yo'landa bo'ladi unda. Ha? Asunna o'zi tashrif. La asunanna bo'lardi unda. Lekin nima bo'lganda ham ma'no shu. Agar mendan esdan chiqarilsa, u sunnat bo'lardi. Bo'lishi uchun esdan chiqarilgan bo'lardi degan ma'noni beraveradi. Yana bitta abzas o'qib qo'yaylik. قال الحافظ في الفتح عن هذا الحديث لا أصل له فإنه من بلاغات مالك التي لم توجد موصولة بعد البحث الشديد. قال الزرقاني في شرح الموتى تعقيبا عليه معناه لا أصل له يحتج به لأن البلاغ من أقسام الضعيف وليس معناه أنه موضوع معز الله. خب حافظ ابن حجر فتح الباري دا ايتدلر 3 جلد 101 صحيفة دا mana shu hadis to'g'risida la asla lahu deydilar. Sanadini asli yo'q. Chunki bu deydilar Imom Malikning balog'atlaridan, balag'aniylaridan. Menga yetib kelishcha degan gap aytibdilar. Endi Imom Malikning balog'atlaridan shunday birki bu juda qattiq urunishlar oqibatida ham asli topilmagan. Meni bilishimcha o'sha Ibn Abdul Bar 3 yil mikin qidirgan shuni. 4ta hadis bo'lgan shuni. Ha. Qidirgan topa olmagan. Agar yilda adashmagan bo'lsam. Demak, hozir asli o'zi Hidoyada ham misol uchun alaqasida keladi. La asla lahu keladi. La asla lahu ko'p keladi. O'shaning uchun bu hadisni faqat rivoyat jihatidan zaif, asli yo'q deyishni o'zi kifoya qilmaydi, ya'ni bu amal yo'q, hidoya zaif bo'lib qoldi deyishga dalil bo'lmaydi.
la asla lahu bo'lishi mumkin. Hatto ba'zi ulamolar aytganki, ba'zilar la asla lahu degan rivoyatlar Qur'onning ba'zi oyatlarini o'rnigacha ham amal qilsa bo'ladi. Masalan, o'sha Buxoriyda kelgan rivoyatni kimdir ham la asla lahu degan. La varisa la wasiyata li varisin. Varis uchun vasiyat yo'q. Qur'oni Karimda nima degan? Vasiyatin vasiyatan aw dayn degan. Ha? Oldin vasiyatni, keyin daynni to'lagandan keyin meros bo'linadi. Lekin hadisda nima kelyapti? La wasiyata li varisin. Merosxo'rga vasiyat yo'q. Yuqorida umumiy keldi, bu joyda umumiyga ishlaydimi? Yo'q. O oyatdagi vasiyat mana bu hadis bilan amal qilinmaydi. Merosxo'rga vasiyat yo'q. Ayniqsa o'lim holatda bo'lib tursa. To'g'rimi? Shunga o'xshagan narsalar bor. Amal mana shu amal qilinadi hadisga. Qur'onda vasiyat deb turibdi Alloh taolo. Biz hadisga amal qilamiz. Hamma ijmo amal qiladi bunga. Ba'zilar qabul qilmasa-da 4-chi usul o'laroq buni Qur'onni hadis nas qilishligim dalil keltirishgan mana shuni. Qabul qilmaganlar ham ko'p, lekin mana shu gapni gapirganlar bor. Endi shu o'rinda bilish kerak. Islom dinining bizgacha yetib kelishligi faqat hadislarning roviylarni tekshirish yo'li bilangina yetib kelmagan. Hadislarning matnini o'zinigina yetib kelmagan. Fiqh maktabi Fiqh madrasasi alohida maktab bo'lib yetib kelgan. Amal maktab. Masalan, Imom Molikning nazlarida rahimahulloh Madina ahlining amali nima? Hujjat. Madina ahli amal qilib yuribdimi? Demak, u hujjat qoyim bo'lgani uchun amal qiladi. Madina shunday sharafli shaharki, u joyda bid'at bo'lishi mumkin emas edi. Shuning uchun ularning o'sha asrdagi amallarini nima dedi ular? Hujjat dedi. Mana Qur'onning yetib kelishi og'izma og'iz yetib kelyapti bizga. Mushaf alohida tariqada keladi. Qiroat alohida tariqada keladi. Hozir mushafni ko'pchilik Qur'onni o'zi shu deb o'ylaydi. Aslida Qur'oni Karimning bizgacha yetib kelgan asli nima? Yoddan u. Bu nima deymiz buni? Rasm deymiz. Rasmul Qur'on, rasmi Usmoniy deymiz. Ya'ni bizning tilovatlarimizning rasmiy ko'rinishi xolos bu. Qur'on, to'g'rimi? Fiqh ham shunaqa. Abu Hanifa rahimahullohning madrasalari, maktablari og'izma-og'iz kitobga tushirdilar, o'shaning keyingi avlodga o'tkazishlik usullari bor. Qo'l yozma qanday saqlanish kerak, kalit kimni qo'lda turish kerak, qo'l yozmada belgilab, to'g'rilab qo'ygan narsasiga shavohid kerak. Nima uchun o'chirdi, o'chirgandan keyin ustidan o'chirmaslik kerak, yoniga alohida yozish kerak. Ming turlik anaqasi bor. Bugun notarius hammasi shundan olgan. Hujjatingizda bitta harfi o'zgartiring, sarson sargardan qutib tashashadi. To'g'rimi? Hali unga uchra, hali metrikani olib kel, nimaga bu hujjat ishi? Mana shu hujjat ishlarining bugungi saviyasi aslida muhaddislarimizning o'zlaridan keyingi ulamolarga, shogirdlarga yetkazish usuli bilan sodir bo'lgan. O'shan singari la asla lahu muhaddislar istilohida. Amal ma'nosida, shavohid ma'nosida. O'shan uchun la asla lahu mana davomida aytibdilar. Yuhtajju bihi. Hujjat qilinadi u bilan. Li'annal balag min aqsamid da'if. A? Chunki albatta balog'atlar, balag'ani balag'ahu degan kalima bilan kelgan rivoyatlar Imom Molikka nisbatan aytilgan bu gaplar zaif qismidan hisoblanadi. Nimaga? San'at Rasulullohga yetib bormagani uchun. Sahih san'atda san'at Rasulullohga yetib borish kerak. O'sha bo'lmaganligi uchun. Walaysa ma'nahu annahu mavdu. Buni biz mavzu demaymiz. Ma'adalloh deyaptilar. Buni mavzu deyishdan qo'rqamiz Imom Molikni. Agar zaif rivoyida bo'lsa, balog'oni roviyda bo'lsa Imom Molik uni aytadi. Imom Molikkacha bo'lgan edi. Imom Molikdan buyog'iga javob bermaydi ular. Umuman boshqa misolda zaif yana bo'lsa, Imom Molikka o'xshagan yana roviyda misol uchun. Zaif lekin sitamas. Balog'oni shuni balog'at. Shunda rasulallohu bo'lib keldi. Yo, uni qaraladi. O'zi balog'at Imom Molikka xos. Imom Molikning muvattolarining usullaridan biri. Mavqufotlar bor,
yoki ta'liqotlar bor Imom Buxoriyda. Ta'liqotlarning hukmi nima bo'ladi? Mana masalan deylik, sizga Buxoriyda bir hadis aytaman. Maymun ibn Mahrama mıydı? Maymun ibn Mihram mıydı? Radiyallahu anhu Toshboron haqida bir joyda voqea bo'ladi. Hodisa sodir bo'lganda u kishi aytadilarki, "Men falon joyda, Yamandami, qayerda ko'rganman, maymunlarni bittasi zino qilganida ular toshboron qilgan. O'shanda men ham otganman" deganlar. Mana shu hadisni sunnat inkorchilari masxara qilishadi. Qanaqasiga maymun toshboron qiladi? Mana hadis deyapsizlar, yana Imom Buxoriyda deyapsizlar deydi. Vaholanki bu hadis mavquf. Maymun ibn Mihronning gaplari va u kishining o'zlarini ko'rgan hodisalarining hikoyasi u. Uni hadis deyilmaydi. Endi bugun maymunlar jamoasini kuzatadigan bu hujjatli film ishlaydiganlar bor. Shuni kuzatib ko'ringdi. Maymunlar ijtimoiy jonzot. Ular bunga o'xshagan hodisalarni qilgan bo'lishi mumkin, lekin ularda zino degan narsa yo'q. Ularda shar'iy hukm yo'q. Masalan, bir jamoa bo'lib yashaydigan maymunlar to'dasiga boshqa jamoadan maymun kirib kelsa, uni haydashadi. Masalan, ayollari, maymunning ayollari bolalarini olib chekka joyga bekinib turadi, erkaklari saf turib olib haligi kelganini qo'liga nima kelsa otib haydaydi. O'sha hodisani ko'rgan bo'lish mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Toshboron haqidagi gapni eshitganda o'shani tasavvur qilgan bo'lishi mumkin u. Inson u ko'rgan narsasini rivoyat qilyapti. O'shani biz hujjat olamizmi desa, yo'q, hech qachon hujjat bo'lmaydi u. Faqat o'sha shavohidlar ichida shunga o'xshagan hodisani sahobadan kelganini Buxoriy keltirib qo'yibdilar. Buning bir qancha ta'liqotlari, yana gaplari, zikrlari bor u, lekin Imom Molik kuchli shaxs, mujtahidi mutlaq, Madinada yakka yagona bo'lgan o'zining davrlarida. Imom Molikning haybatlari, shijoatlari hadis borasida hech kim ta'na qila olmaydi. Fiqh borasida Muvattoni yozganlarida xalifa aytganki, hamma kitobni yo'q qilib shuni Ka'baga ostirib qo'yaymi deganlar. Faqat shunga amal qilamiz deganda u kishi yo'q deganlar. Boshqa ham ijtihod qilaversin deganlar. Muvatto eng ilk kitoblardan. Molikiylar aytadiki, sahihi Buxoriydan, sahihi Muslimdan ham oldinda kim Imom Molikning muvattosi turadi deyishadi. Chunki u muvattoni foydasi shunaqa ko'pki, unda fiqh hadislarni fiqhiy yo'nalishlari, boblari, ya'ni ajratilgan juda katta usul bor. Balog'at demak Imom Molikka tegishli. Boshqalarni ham o'sha usuldan kelib chiqish kerak. Biz yangitdan bir narsa tashkil qila olmaymiz. Tushunarlimi? Hozirgi hadis keldi-yo'qmi? La vasiyat li validayn. Agar muxtor hadis so'raganingizda Qur'oni Karim, Qur'oni Karim ba'zini nasx qiladi. Meni so'zimni ba'zini nasx qiladi, lekin meni Qur'oni Karimni degan hadis keldi, uni qanday tushunamiz? O'sha inkor qilganlar shu hadislarni rivoyat qilishganda. Ba'zilar aytadiki, bu ham nasxdan deb sanaydi-yu, lekin hamma kelishmaydi unga. Nasxni. Xo'p. Nasxni o'zini 20 dan oshiq usuli bor degan. Juda katta mavzu. Masalan, nasx qachon kerak bo'ladi? Nasx mavzusi. Matnlar muoriz kelib qolsa qanday yo'l tutamiz? Matnlar muoriz kelib qoldi. 3ta yo'l bor o'zi. Matnlar muoriz kelib qolsa 3ta yo'l bor. Muoriz nima degani? Bir oyat buni qil, bir oyat qilma deyapti. Bir hadis buni qil deyapti, bir hadis uni qilma deyapti. Shunda 3ta yo'l bor. Birinchisi nasxni da'vo qilish. Da'vo qilasiz va o'sha nasxni isbotlashingiz kerak. Endi juda qiyin masala bu. U hadisni aytgan joyi, qachon aytganliklari, keyingi hadisni qachon aytganliklari, kim aytganligi, undan keyin nasxga tegishli shu hadis to'g'risida boshqalar nima deganligi. Rosa uzoq yo'lda piyoda shu Hazarul Mavtga borish. Ular qadimgi ulamolar qilgan bu ishni. Borishgan, topishgan, aytishgan shu nasx deb aytolgan. Nasx imkoniyati bo'lmadi. Nima qiladi keyin?
tarjih. Bu hadis bu hadisdan kuchliroq. Bu hadisning roviysi payg'ambar alayhi salatu vasallam bilan umrbod birga yurgan. Mana bu hadisning roviysi 3 kun Rasululloh bilan birga yurgan, keyin ketgan. Doim yurgan sahobaning qavli bundan tarjih bo'ladi, rojih bo'ladi, ustun bo'ladi. Misol uchun aytayapman men. Bunaqa tarjihni ham da'volari ko'p. Tarjihda 120 ta degan. Tarjihning o'zini usullari 120 ta. 97 yoki 98 da tarjih usullari. Degan bu ham Buxoriyda rivoyat qilingan. Hammasi joyida, hammasi bir xil ya'ni mezonga, kuchga, bahoga ega. Endi nima qilamiz desa, muvofiqlashtiramiz. Masalan deylik, bitta misol. U ham bor, yo Hazrati Umar radhiyallohu anhudan rivoyat bor. Hazrati Umar aytadilarki, o'lgan odamni orqasidan yig'lasa, o'likka azor bo'ladi. Umar radhiyallohu anhudan emasmidi? Otalaridan rivoyat qilganlar menimcha. Hazrati Umardan bo'lish kerak, chunki Oysha onamizda o'sha Buxoriyning o'zida o'sha hadis aytilganda aytganlarki, bu yahudiylarning odati ekanligini aytganlar. Buni eshitmagan deganlar. Abu Hurayraning ham bizda hadislari bor. Namozni oldidan it, eshak, ayol o'tsa buziladi degan. Yoki shumlanish nimada? 3 ta narsada. Bu ham hadis. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal. Davomini eshitmagan deganlar oshonamiz. Bu ham yahudiylarning yoki johiliyatning odatlaridan edi deganlar. Demak, muvofiqlashtirish. Bu hadis ham aytilgan-u, bu yog'ida boshqasi bor. Muvofiqlashtirish bor yoki Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadiki, va innaka latahdi ila siratim mustaqim deydi. Albatta siz siratim mustaqimga hidoyat qilasiz. To'g'rimi? Boshqa bir oyatda innaka latahdi man ahbabta valakinalloha yahdi man yasha. Albatta siz xohlagan, yaxshi ko'rganlaringizni hidoyat qila olmaysiz. Yuqorida hidoyat qilasiz, bu joyda hidoyat qila olmaysiz. Bunda nasxni da'vosi yo'q. Tarjihni da'vosi yo'q, ikkalasi ham oyat. Nima qilamiz? Muvofiqlashtiramiz. Birinchi hidoyat irshod ma'nosida. Va innaka latahdi laturshidu. Irshod qilasiz, siz ko'rsatayotgan yo'l, siz aytayotgan bala, ya'ni tabliğ masalasi haqiqiy hidoyat yo'li. To'g'ri yo'lga ko'rsatasiz. Irshod ma'nosi. Ikkinchisi hidoyat ma'nosi, Alloh beradigan. Payg'ambarimiz ko'rsatadilar-u, unga ergashish u ham hidoyat deb ataladi. U faqat Allohning o'zini xohishida. Abu Tolibga qancha gapirdilar, kirmadi. Mana muvofiqlashtirish bittasi. Muvofiqlashtirishni ham bir qancha turi bor. Qaysiligi u katta ilm. Ana shuning uchun mana shunga o'xshagan narsalarda saviyasi, diniy tushunchasi shakllanmasdan turib hadis sahihmi deyishligi kulgilida. Sahih bo'lsa nima qilasan? Hech narsa qila olmaydi. Hadis sahih bo'lsa, Imom Shofiyga ham ergashmayman deyapti bittasi. Qanaqa qilib ergashmaysan? Axir Imom Shofiy o'sha hadis yetib borgan. Masalan, mujtahidga mujtahidni tanqid qilishadi-yu masalan, mujtahidlarning mana bu amali zaif. Nimaga? O'sha mujtahidga bu hadis yetib bormagan degan da'vo. Oson emas u. Bir hadis mujtahidga yetib bormaganligini isbotlash uchun o'sha mujtahidning atrofidagi hamma odamni yoddan bilish kerak. Mujtahid aytgan gapni hammasini bilish kerak va o'sha gaplari ichida u hadis yetib bormaganligiga guvoh, shohid olib kelish kerak. Qiyin masala. Qiyin emas, imkonsiz masala hozir. Shuning uchun ijtihod maydonda turgan ijtihod bor-ku 4 mazhab. Shuning uchun zarurat yuzasidan ma'sum deyiladi. Chunki maydonda yengilmadi-da shu kunga qadar. Tanqid bo'ldi, zaif deyishdi, hadis yetib bormadi deyishdi, lekin hammasiga javob berib yetib borganligini, ular o'ylayotgandan ko'ra chuqurroq, ular fikrlayotgandan ko'ra kengroq fikrlaganligini isbotlashdi. Mana shuning uchun ham biz ularga ergashib eng sahih,
eng mafhum, eng to'g'ri fiqhga ergashgan bo'lamiz. Nima gap yana? Zabaxari, Mu'tazili bo'lishdan qaytganmi? Shunaqa gap bor, lekin hech joyda dalil yo'q deyishadi, lekin ba'zi gaplarini aytishadi, qaytgan deyishadi. Yaxshi gumon qilamiz. Lekin o'zlari qatga borsalar faxrlanganlar-da. Kim keldi desa, Mu'tazili Zamaxshariy keldi deb aytinglar deganlar. Bahsdan qochmaganlar, har doim bahslashganlar. Umar Nasafiy bilan gap sizlarni eshitgansizlar-da? Umar Nasafiy Makkaga borganlarida u kishi Jorulloh endi Makkani oldida, Ka'bani oldida turib Kashshofni yozganlar. Shunda bir bu kishini endi hamshahar, ham yurt bir ziyorat qilib qo'yadi deb borib eshigini taqillatganlar. Man degan ichkaridan. Deganda Umar degan. Insarif degan. Esa Umar la yansarif degan. Iza nukira degan. Ikki hamma gapida ikki xil ma'no bor-da. Birinchi kim desa Umar degan. Umarni anaqasi bor. Masalan Umar desa tanimaydi o'sha paytda odamlar. Umar An-Nasafiy deyish kerak misol uchun. Umar Abu Fulon deyish kerak shunda taniydi. Umarni o'zini aytganda nakra bo'lib qoldi-yu. Insarif dedi. Insarif degani Umarni nahim sarf voqeasiga qarab tusla dedi. Ikkinchi ma'nosi surbitdan degani. Insarif degani bor ket degani. Deganda u kishi Umar la yansarif deganlar. U surilmaydi degani, ya'ni sarflanmaydi. Bitta ma'nosi, ikkinchi ma'nosi Umar ketmaydi, qaytib ketmaydi degani. Deganda bu kishi iza nukira deganlar. Nakra bo'lgandan keyin nakra qilinsa ma'rifa ma'rifa emas. Nakra qilinsa Umari sursa bo'ladi. Umar Umaro Umaru Umarat Umarato Umarna qilib. Misol uchun-da. U g'oyib sarflab fe'li sarflanishi mi yoki g'oyib munsarif masalan rubba rubba fatimatin bo'ladi-yu. Shu holatda nakra. Uni ham deling. Buni ham bo'lsa qilsa bo'ladi. Misol uchun-da. Ikkinchi ma'nosi nima? Agar nakra bo'lsa, o'zi kimligi notayin bo'lsa ketadi u degani. Iza nukira insarafada. Ashhadu an la ilaha illalloh. Shunaqa kuchli odamlar bo'lgan ular. Uchrashgan? Ashhadu an la ilaha illalloh. Ashhadu anna Muhammadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ashhadu anna Muhammadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Hayya 'alas-salah wa hayya 'alal-qawt. Hayya 'alas-salah la hawla wa la quwwata illa billah. Hayya 'alal-falah, ma sha Allah kana wa ma lam yash'a minkum. Falah ma sha Allah kana wa ma lam yash'a minkum. Alhamdulillah. Hayya 'alal-falah, ma sha Allah kana wa ma lam yash'a minkum. La ilaha illallah raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati at-tamma salatu al-qa'imah wa khidmatuna.
ve ba'sı makamı Mahmud Ali. Kaysa? Hazır. Bunu tükedir şöyle. Şu da ilk kere. Gepke cüda üstte bu geldi. Zamakşar yine bir karga tarihte anakası zikri kalma geldi. Cüda üstte bu geldi. O kişi közleri biraz anakara ayakları çoğla bu geldi. Yaşlıları da keser bu geldi. Şu ayakları ki anaka bu geldi. Kim korunuşları yem uşağının anaka cüda korkan bir git bu mu gene kendi de? Kaya da bu ise adamını oğru da boylar. Ayak kelte bu ise ayakı kesilgen de boylar kendi indi. Onun için peçet kılı yazdırma gene kendi bu kesallikten bu kendi. Adamlar bu kişiye hasat kılıp zemakşaligi. Her daim arkalarından payla yürüşerken. Kaçan bunu gette yengemiz deyip. Şimdi bir cemaat yığılıp alıp o kişiye saval veredi. Aytadı ki Nimege deydi? Muzakkar cem isimlerge muannas zamir kaytadı. Mesela tilke rusulu faddanna ba'dahum ala ba'd. Tilke muannas mı? Muannas. Rusul muzakkar mı? Muzakkar. Rasullar hammasi muzakkarlar. Nimege tilke kaytadı? Diye soru verişken. Matka bakışı buluşken ozi. Degende o kişi İki katarım, üç katar bayt etken. Baytı, ham haligi saval bergenlerini joyga otkızıp koyuş, ham umumi manada nahvuda kaide. Bugün. Etkenler ki, inna qawman tecemme'u ve bi nuqsi tahaddatu la ubali bi cem'ihim kullu cem'in muannesu. Sen deyiz mi? İnne kavmen tecemme'u. Bir cemaat toplanmalı şeydi. Ve bi nuksi tahaddesu. Mini nuksanımı yapırıp gıybet kovuturu şeydi. La ubali bi cem'ihim. Ona kanki yığılıp olgan toda gıybetçilerini parvayımge amimen. Ne mege? Kullu cem'in muannesu. Buna ki todalarını hammiz hatırlar deydi. Bu gap ularge tane. Yani gapige cevap. O kaide cem muannes boladı. Kullu cem'in muannesi buladı. Rusul cem'i uşengi muannes zemir kaytadı. Koyde. Görüyorsunuz mu ustalar yine? Adli adam bu megen de bular davrını cebelleri bugün. Nekin mutezile bugün. Her bir cem'i tekserde cema'a dege lafzı otu diyelim. Cema'atın de. Mesela Rusul tegi deyle mal sıfat mosleşliği için törte nasıl mosleşliği de diyor. Muannesliği de mosleşliği de cema'a dege yapan bu. Anki. Buldu mu? Soru yok mu? Evet. Subhaneke Allahumma ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ente. Allahumma inna nes'aluke fi'lel hayrat ve terkel münkerat ve hubbel mesakin ve ente gufiru lana ve terhamena. Ve sallallahu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve rahmetike. Selamun aleyküm ve rahmetullah. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي